Azizuz, siz uchun maxsus. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, sizlar bilan Aziz Us kanali. Biz Namangan Norin Moshna bozoridamiz. Norin Moshna bozorida iloji boricha chiroyli video qilishga harakat qilamiz. Iloji boricha kirib keldik. 6000 dollarga Cobalt bor. Videoni boshida ko'rganlaringiz, ana shu moshnani sotgan ekanmiz. Hafta kuniga bugun payshanba, ertaga juma, Andijon moshna bozorida bo'ladi. Andijon moshna bozorida qanaqa avtomobil chiqaraylik? Buni ham kommentga yozib qo'yinglar. Videolarim sizga yoqyaptimi, yo'qmi? Plus yo minus? Yoqsa plus, yoqmasa minus qo'yinglar. Biz esa videoni boshladik. Sog' bo'linglar. Talabi ilm ustozidan so'radi. Ustoz, qanday qilib Rossiya, Amerika va boshqa davlatlardan O'zbekistonga pul yuborsa bo'ladi? Piri Komil shogirdiga javob berdi. Buning uchun shogird Play Market yoki App Store'dan TestPay programmasini yuklab olishing kerak bo'ladi. TestPay orqali nimalarga to'lov qilish mumkin? TestPay bilan bolam uydagilaringni Uzkartiga, Humo kartasiga, gaz suv svetlariga, internetlariga, telefonlariga davlat kursida befoiz 0% pul yuborishing mumkin. Sizlar ham ishlatib ko'ring. Play Market va App Store'dan TestPay ilovasini yuklab oling va yaqinlaringizni quvontiring. Hurmatli obunachilar, mana Norin moshna bozoridan videoligimizni boshladik. 6700 dollarga turgan Cobalt'dan boshladik. 6700 dollar kami bor ekan. Bir qota mana shu moshnadan ko'ringlarchi. Norin moshna bozorida 40 partiya Cobalt turibdi. Mana shu moshna. Birinchi bozorga chiqishi deyishdi. Moshinani balonlaridan ko'rsatib o'tadigan bo'lsam, mana bunday holatda. Yangi ham emas, eski ham emas. Pozitsiyasi 1, mana salon holati, mana bular ochilgan. Kilash kerak edi shuna. 14 ekan aka. Yo'q. Biz ham so'rayapmiz. Ega soz mana. Kraska qayda? Bir qotasi jit bo'lgan ekan kraskasi. Qancha yurgan dedingiz aka? 273. Orqani qayerdan ochamiz? Kalitda, kalit o'zingizdan. Kraskasi polniy aka. Asijit bo'lgan. Kaltaga qaytdi o'zi buni. Oldida. Kaltak oldida bor deydi. 3-chi pakelani g'azirdi doktor. Mana holati. Hammasi choklar qochgan ekanda bir qator. Ha? Yaxshi. Mana motor holati. Puliga yarasha bo'lsa endi bo'ldi. Pulini yana kamini qilib berishadi. Hozirdagi korobka motor. Biz Sof savdo magazinining ofisidamiz. Mana bu ko'rib turgan mahsulotlaringizni har bittasini Moskva Sankt-Peterburgdan ofislarimiz olishingiz mumkin. Dastavkamiz 1 soatda, O'zbekistonda esa 1 kunda amalga oshiriladi. Endi qolaversa boshqa shahar, boshqa davlatlardagi pochtalaringiz именно shu ko'rinishda yetib boradi. Ko'rib turibsiz, har bitta mahsulotni upakovka qilayotganda vizitkalarimiz bo'ladi obязательно. Solib upakovka qilib, xuddi shu ko'rinishga keladi-da, pochtangiz 1 kun ichida keladi. 3 kun, 4 kunda pasilkani qabul qilishingiz mumkin. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Videoni ostida nomerlarimiz qoldiramiz. Operatorlarimiz javob berishadi. To'g'ri, hamma yo'qlar yaxshimi? Xatolda tiniq joyda. Ko'pda ozgina ishi bor, endi undan kelishamiz-da keyin. Aha, lekin motor yaxshi, haydovi yaxshi. Bo'ldi. Korobkada ozgina ishi bor deyishdi. Ochdingizmi orqani? Mana orqa ko'rinishi. Pulni ishdi shunqa ost qismi, betani bor. Altmish beş tellik eken ha temir metan. Altmış beş tellik metan. Eşiği deyem şumka var mı? Ya şipakalofka enmezden. Aslında şumka eken ha. Kırılırken şumka yok. Eşiği dık dık eti yaptı. Kalırrak şumka eken bu. Şipakalofka buluşan mümkün de soradım. Lekin yakşı. Aşıca bir detallı almışken cahiyo olmak ya bunu. Hemen sözün eke. Buna halese bu oldu. Bir kop temir eken de ha. Bu bol orada. Pulu geliş. 6700 soruyoruz. Bozarı kanca kıl yaptı ki kancayı vermedi. Altın pasta bir tane bu. Atrafı da. Alt atrafı da. Kalsın gelirse bu da. Bu oldu. Varyantı bağlamıyor mu? Nakt gel. Bu oldu. Numarayı izleteyim. 99'lik. 99'lik.
516 88 88 38 aka. O'zingizning nomingizdami? Liboydak mit bo'ladi. Dehqonlardan gap yo'q. Davom etamiz. Kobutlarda ko'rishda mokrisidan ko'raylikchi. Adashmasam yili yo 14 yo 15 bo'lish kerak. Va bitirishlikdagi akalardan. Aka, yili nechchi? 14. Yurgani? 231 ming. Kraska? Qaytdi. Mashkirlovda tekshirib oldingizmi? Ha, bo'ldi. Xo'p, hurmatli obunachilar, aka mendan so'rasanglar, bu akalar ha, bolini aytib sotadi, yana bir qator ustalang ko'rsatasizlar, valo. Hammaga ham ishonib ketilavermaydi, lekin bu akalar haligi bank yo'liga boshqaga bermaydi. Bankka juda ko'pchilik so'raydi, bular ko'nmaydi, faqat naqd pulga sotadigan akalardan bank yo'liga ko'nmishmaydi, chunki ko'pchilik videolarimizda ham eshitgansizlar, ribo deyshadi, shu aytgandek bank yo'liga aralashmaydigan yaxshi akalardan. Agar ma'qul kelsa, mashinasini naqdga sotib olishlaring mumkin. Hozir narxlarni, ma'lumotlarni bir qotar sizlarga o'zim aytaman. Lekin kimda avtomashinasini, qanaqangi avtomashina sotib olsangiz ham, 1000 dollarga ham, 10 ming dollarga ham, qanaqa mashina bo'lishini qatinasa, asosiysi dokumentini, kraskasini, pons hamyon tekshirtirib olib olinglar. Bizni YouTube orqali olgan taqdirdingiz ham, chunki biz faqat sizlarga ko'rsatamiz, mashinaning holatini 100% tekshirmaymiz. Chunki uje 2 minut video syomka qilamiz. 2 minutda bir narsalarni hal qorishdi o'zi. Loji yo'q. Yaka kapron? Kapron. Ha? Lo'ril kapron bo'ldi yaxshi. Bormi? Ayya, nima aytadi? Kuylaradi. Siz qoltig'i surib, mana bu siz qoltig'i surib aytadi, javob. O'zbekiston bo'ylamas, Xitoydan boradi. Bo'ldi. Ruxsat olib ketding. Yaka anchadan beri ko'pchilikda kuyishadi kapron ekan. Kuysa bo'laveradi deydi, mana ko'rasizlar o'zlang. Xo'sh. Yana mashina nimasini so'ramadim. Motor xadovi yaxshi dedik, a? Kraska o'shetda. Varianti yo'q aka. Varianti yo'q. Faqat naq. Naq. Bo'l. Qancha so'rayapsiz? Naq sanaganlar 7.5 ko'ylak ko'rasizmi, yo'qmi aka? Yo'q. 77 78. 78 lab qolsa, a? Kelishilaveradi. 7.5 ga bo'lsa berilmaydi ekan, 78 bo'lsa berdi. Gap yo'q deyshapti. Ko'rasizlar, 8.5 kam bor deyshdi. 7.5 ga to'g'risi ko'rinishmadi. 78 bo'lsa o'ylab ko'rsak kerak, yana bir telefon qilinglar akalar. Nomer nechilik edi? 93lik. 490 35.57. Sağ olun aka. Qancha deyapti? Mashina bozorida kraska toza, yili yangi mashinalar ham bormikan deganlarga 2018 122 000 km yurgan Ravon brendlarda ishlab chiqarilgan birinchi pozitsiya Cobalt ko'rsataylikchi. Faqat kraskasi toza mi yo'q bilmayman, lekin yili yangiligiga tozaga o'xshatdim. Toza aka kraska? Ha? Yo'q. Bo'ldi. Kraska toza, Volsen brendida ishlab chiqarilgan balon. Nimasi bor? Qanaqa? Ko'rsating-chi petosini. Mana g'ashib bor. Mana. Ha, kraska qilinmagan. Bunday chiqarib qo'yish kerak, bo'ldi. Bo'ldi. Shunday turaversin aka, tegdirmang lekin. Yo, tegdirmayman. Mer 820 kufara. Ravon 1 mi bu? Nechchi? 1 evrosa? Mana mana shu yerda. Bo'ldi. Mana shu yerda qirib olingan-a. Bo'ldi, belar ham yaxshi. Qisqasi kraska toza desak bo'lar ekan. Balonlar qattiqlik qilmayaptimi aka? Vo. Yengil diski. Farani ham bo'lganda ham injiq ekan u aka. Qaytdi mashinasi bu. Namangan shahar 122 000 yurgan pozitsiyasi bir. Assalomu alaykum. Tuzimsiz aka. Shohzodani pastlab turaylik. Pechkalar mazayib, ha? Issiq. O'zlaring nomlaydan bu? O'zlar nomida. Niyat qilganlar bormi? Qani, yopildi. Hop, 3-chi pakalarni g'azir edi. Doktor Abez bor. Faqat konditsioner yo'q ekan, 1 yevro. Abagriflesimi? Sizdina abagrifmi? Sizdina ham abagrif ekan, qaramabman. Hop, endi biz aytadigan bo'lsak, kraska toza. Holatini bildik, 122 000 yurgan. Motor xadovi zo'r. Ha?
Özünüz nomingizda generalliga beraverasizmi? Beriladi. Narxi qancha buni? 9000 ozgina ekan bor. Kami qancha bo'lyapti aka? Kami 8.5 pasda bitadigan joyi bormi aka endi? 8 naqd sanaganlarga 8 ga berilam bermaymi? 8600 bo'lsa, demak o'ylab ko'riladi, beramiz ish, o'ylab ham ko'rilmaydigan. O'z bozor qancha qildi? O'tgan hafta 800 tur bo'lgan, bermagan, 8.5 ga ham bergingiz kelmayapti demak, ha? Telefon qilib so'rsinmi, 8 ham o'ylab ko'riladi. Variant yo'q naqdga. Nomeringiz aytay aka. 93-lik. 988 2195. Sog' bo'ling. Qomatamiz 2015, rangi oq, 585 nomerlarda mashina qaytdiki ekan, hozir bilamiz. Aka, mashina qayerdiki bu? Yangiqo'rg'on. Namangan Yangiqo'rg'onniki. Dehqon. Dehqonlardan. Kraska tozami? 109 000 km yuribdi. Aka, kraska tozami? Tozami yo'q kras. Avtomat ekan-da? Yevrosidan. Yaxshi, avtomat korobka Yevro variantidan. Bu qayga? Orqa knopka, orqani kapoti ochish uchun va oldini ochish uchun maxsus balonlari, orqalari ham, oldilari ham bir xil holatda yangi. Tirishchilik emas aka sizlarga anaqa? Tirishchilik emas ekan, chunki orqada chelak turibdi. Chelak odatda mashina purishlarda bo'ladi. Mashinasi ko'p bo'ladi. Haligi mashinani yuvib yuradigan bolalar, balon aytadigan bolalarga aytmasdan o'zlari ham aytib qo'yibdi. Pakalani reduktor mana ko'rib turibsizlar, hamma yog'i bor ekan, yaxshi. Energiya akkumulyatorda, kraska top toza, mashina umuman rasul qilinmaydi, Yevro varianti. Yangiqo'rg'onning mashinasi Dehqondan deyishdi. Qancha deyapsiz narxini aka? 15 ta? 9000. Endi avtomat korobkaligiga. To'r avtomat, ha? 4-chi paysa avtomat korobkaligiga. Narxi baland aytishyapti, lekin ozgina tushib beramiz aka, xudo xolasa. 8 lak o'ylab ko'ramizmi? Yo, beraveramiz ham. O'ylab ko'ramiz. O'ylab ko'rgandan berish kerak-da. Qancha qildakka bozor? Endi misol bizda hozir mana shuncha odam turganmini, bizda bundan ko'p odam kuzatadida, realnost narxini bilaylik deganlarga. Bermadingiz. 8300 qilib takalar berishmabdi. Bermaysizga bermaysiz. Yo, o'ylab ko'raverasiz bunga. O'ylab ko'raverasiz ekanda. Bo'ldi, 8.5 kam bor yozib qo'yaman, kam ketini gaplashaverasiz aka. Variant barteri. Shtir naqdga bo'ldi. Nomeringiz? 97-lik. 231. 0053 generalni liboy dokument bo'ladi. Sog' bo'ling. 13 aka bu yila? 13. Kraskasi qanaqa? Anjon partiya, Toshkent partiya, Vodiy qissasi hamma partiyalardan bordan o'rinda. Hozir mana Anjon partiyaga o'tdi, xudo xolsa. Hammasini iloji boricha sumka qilamiz. Eng asosiysi bu nomerdan emas. Nomingizga o'tkazib olsangiz hammasi ham besh yetta. Siz qayerdan bo'lsangiz yetta hal bo'ladi, muammosiz. Mashina 1 euro mi 2 mi aka bu? 1 mi? Kansoner var, şu abiyez yok aka olsa. Bo'ldi. Ekomayzerlar bor. Yaxshi, baloni o'rtachadan past, oldi orqasi o'rtacha. Mana holati. 334 000 km yurgan. 34 000 emasmi? Uchida 334 000 km yurgan, ha? 1 euro Abagrefs dena, rollar tushib chiqadi. Motor hadova qilingandan keyin 1000 km yurdi. Hozir motor hadova qilib qo'yildi. 1000 km yurdi. Obkatkada hali bor ekan-da bashta. Ha, bor. Obkatkada yana 2000 dan normal 2000 dan chiqadi, adashmasam obkatka. 1000 km bo'ldi. Motor qilinibdi. Kraskasi qayerda? Oldidami, orqadami? Oldi kapot, ikkita eshikda bor. Oldi kapot, ikkala oldi eshik. Nariga yo'q. Kirlilarda yo'qmi chiqasiz? Kirlilarda hech qaysida yo'q ekan. Mash, oldi kapot va bu tomonda ikkita eshik.
ko'zga sezilmaydi, lekin kraskasi bor-da. Bir ikki raskalar ko'rganingizdan ham shunday nagali ko'rinib turadi, shuning uchun o'tib ko'rsatib qo'ydim. Qancha etyaptikini endi bilamiz narxi. Aka, buni narxi qancha? 7200 kami bor, kamini qilinadi. Kami qanaqa endi? 6.5 bitmaydi 6.5. Qanchani ko'rdi o'zi bozor? Sirimiz 67 ga berilmadi. 100 qo'shilib qolsa dolasa, o'ylab ko'rsa bo'ladi. Bitadi. 68 ga bitadi. O'ylab ham ko'rmaysiz-a, beraverasiz. 8 ashi beradi. Aha. Dakmet generaliga chiqdi dedik, a? Labo'y dakmet bo'ladi, bo'ldi. Nomeringiz? 94lik. 107. 7330. 203 ga ham ko'raylik bir, a? Next 3 ham o'tkazib ko'rib, bir sizlarga ko'rsatib qo'yay. Bitta bo'lsa ham, ikkita bo'lsa ham yana ko'ramiz, davom etamiz. Balonlari mashinani yaxshi 2020-yilda ishlab chiqarilgan, 9000 kami bor deyishyapti. Choka. Tozami-da aka? Qayerda? Bunaqa joyda-da? Bu tomonida 65 ming yurgan. Benzinmi? Gazi bor. Orqa shu bitta joyini o'zida. Ko'p qolgan joyda deyoq ekan, shu orqa tomonda bor ekan. Qani, bismillahir rohmanirohim. Yaxshi mashina lekin. 9000 kam bor deyapti, 8.5. Pastda bitmasa kerak menimcha. 8.5 deydimi keyin yoki 8800 deydi. Qisqasi aytishadi, hozir yana bilamiz. Rangila, lekin yaxshi. Kum xo balonlar deyakan. Yopish qo'yibdi yo o'tkimcha, mayli. Metan 90 talikmi? Ha, 90 talikmi. Temir. Aka, qanaqa mashinagimmi? Rasxod bormi, yo'qmi? Qayerda mashinasi o'zi bu? Mashina shunday bo'lgan ekan? Bunday kelganmaygacha? Matviy bo'lib turibdi-da. Chortoqda mashinasi 9 kam bor deyapsiz. 8.5 pastda bitamaka aka, yo'qmi? 8.5 lagacha. 9000 kam bor ekan, gaplashiladi. Variant yo'qmi? Naqdga bo'ldi. Nomeringizni aytib qo'ying. 93lik. 93lik. 174 50 50. Liboy dokument qilib berasizmi? Bo'ldi. O'zining nomida. Sog' bo'ling. Xo'p, hurmatli obunachilar, Gentra o'zimizning obunachilardan biri ko'ringlarchi. Qisqasini aytsam, Namangan mashina bozorida began odam do'zi yo'q, hammasi o'zimizda ko'kalar. Obunachilar o'zimizda olib sotar ekanlar, bir qator borlardan hammasidan ko'rsatib turamiz. Iloji boricha ma'qul kelganda ko'rsataman. Mashina bozorida ko'p. Ko'rdingmi? Ko'p, faqat 1.5 million dollar. Mashina ma'qul kelsa ko'rsatamiz, keyin ma'qul kelgani ham ko'proq egalari ko'rinishmaydigani ham bo'ladi orada. Mashina navrutlari bor, isroyli holatda 2015 1 yevro akvapredlar qilingan, deflektor qo'yilgan. Aha, ana salon holatda. Bu mashina ikkinchi marta chiqishi. Nor mashina bozoriga 9000 kam bor deyapti. Kamini yana gaplashiladi. 8.5 pastda bitadim yo 8.5 lagi bitadim. Yana bir qator ma'lumotlarni hozir bilamiz birgalikda. Pioneer Audio sistema yurgani qani bismillah. Tablo qoraytilgan 204000 km yurgan. Nima desak-ki? Ochinchaki? Yaxshi. Zapaska bor. Faqat dehqonlardan bo'lgan uchun bozorga tayyorlik qilmagan mashina. Shunday chiqqan, o'zlari minib yurgan. Kraskasi bor aka. 1 yevro konditsioner bor, abez bor. Shu abakrev sidina emas, shu. Lekin 1 yevro hammasida. Shu 2 da ham, 3 da ham nima bo'lsa, motorda o'shalari bor. Balonlari yangi emas ekan, balonni almashtirasizlar, balon eski, desitilni bunda bu balonda yurib bo'lmaydi. Qaysi detalda kraska? Telefoni bor. Chep. Qaysi detal kraska? Orqa krilo, orqa eshigiga, eshigida. Ha.
Bunun yeşiği de var. Yeşiği yok. Ha. Ne tamamen? Yeşiği de seyli. Ha. Kim buna kasıyam bugün? Ha. Beytim değil mi? İyi, buldu, buldu, buldu. Eşiği de mesela. Kendi çekeceğine vakit geçeceğim, şunu kursat koyayım. Aynen, bar yerini kursatayım. Aha. Kegin beni. Evet, sapat çöke de. Buldu. Eki, karı, savdanız bizim yiyemem, ula abi. Dokuz kem var diye. Kança kabirat, ahır takıl gene. Takıl gene, bilmem, elinde basar, elinde bu. Sekiz gibi biraz mı? Sekiz gibi olmayız. Vermeyiz. Sekiz yerine bormazsan, çikilseyip ola mı? Sekiz yarım kem bor yazıp koydum, telefon okusun hake. Çıralık geliştirersin. Dehkondan, le boyda hikmet kılır asma? Olur ha. Gendi yeken sen misin sen? Gendi lan de bana. İgesi yakşı adam mı? İgesi uzun kılır mı onu? Yok. Nomi göt kızı olmazdı, general yürümen dese de. Var mı? Ha. Hayır, benim olay. Bu oldu ha. Nomi erizi etkin? 97'lik. 212. 212. 33. 33. 32. Gayni maşinası Toshkent viloyatiniki ha? Ohangaron. Yok. Şuna kadar yengi yok. Yengi yok. Bu oldu. Sağ olun.